Men postman. 5 oydan beri shu yerda ishlayman. Sizlarni bu yerga taklif qilaman. Marhamat, joylarni ko'rsatay. Bu bizning xonalarimiz. Kelganlaringizda srazu yangi ko'rpa to'shak beriladi. Yashashimiz yaxshi. 3 mahal ovqat beriladi. Zavtrak, obed, ujin beriladi. Povurimiz ham bor. Wi-Fi bor bizda. Mana bizning xonalarimiz. Joylari toza. Sizlarni bizning kompaniyalarimizga taklif qilaman. Mana joylarimiz hammasi yangi. Wi-Fi bor, dush bor, ikkita tualet ichkarida, ikkita tualet tashqarida bor. Mana bizning Wi-Fi'miz. Oilali xonalarimiz bor, qizlarga отдельно xonamiz bor, erkaklarga отдельно xonalarimiz bor. Mana bu bizning erkaklarning hojatxonalari, 4 ta rakvinamiz bor, tualet ichkarida bor. Hozir dushni ko'rsatamiz. Bu bizning dushimiz. Ichkarida yana ikkita tualet bor. Kir yuvish mashinkamiz bor. Отдельно kir yuviladigan ayol bor, yig'ishtiriladigan ham ayol bor. Sizlarni taklif qilaman, kelinglar. Kelganlaringda srazu registratsiya qilinadi. Birinchi kelgan kunlaringda registratsiya qilinadi. Medknижка qilinadi. Oylik vaqtida beriladi. 3000. Bir smena 3000 bo'ladi. Avans har hafta juma kuni beriladi 2500 dan. Ko'chamizda ham отдельно dvor bor. Ko'chalarda mazza. Ko'chada ham ikkita tualet bor. Bu yerda zang bo'lib qolsa, ko'chaga bemalol chiqishlaring mumkin.